Koronavirusning O'zbekiston iqtisodiyotiga ta'siri qanday bo'ladi? Markaziy bank izoh berdi. Jahon iqtisodiyotida koronavirus tarqalishi bilan bog'liq bo'lgan iqtisodiy muammolar O'zbekiston iqtisodiyotiga ham muayyan darajada ta'sir ko'rsatishi mumkin. Markaziy bank ma'lumotiga ko'ra, bunda ta'sir ko'lami jahon iqtisodiyotidagi xatarlarning davomiyligi bilan baholanadi. Iste'mol savatchasida sezilarli ulushga ega bo'lgan Xitoydan import qilinadigan ayrim tovarlar hajmining qisqarishi ichki bozorda narxlarni ma'lum bir bosimni yuzaga keltiradi va narxlar ko'tarish vujudga keladi. Ichki narxlar darajasiga koronavirus ta'sirining bir martalik qisqa muddatli bo'lishi kutilmoqda. Shu bilan birga Xitoydan import qilinadigan tovarlar bo'yicha qoplanmagan talab, ichki ishlab chiqarishning kengayishi va boshqa davlatlardan yangi import yo'nalishlarini yo'lga qo'yilishi orqali qoplanadi. Va natijada o'rta muddatli inqilobda narxlar barqarorlashadi, ya'ni ko'tariladi. Ichki bozorda go'sht va go'sht mahsulotlari bo'lgan talabning sezilarli oshishiga nisbatan taklif hajmining nomuvofiq o'sishi narxlarga ma'lum darajada bosim yaratadi. Ya'ni bizda go'shtga talab bo'lgan talab juda ko'p, lekin o'shanga yarasha yetarli emas yetkazib berish. Shuning uchun narxlar undan ham keskin ko'tarilishi mumkin. Chorvachilik sohasini tubdan rivojlantirish va bu uchun zarur bo'lgan ozuqa bazasini shakllantirish orqali ichki bozorni uzluksiz go'sht mahsulotlari bilan ta'minlash ma'lum bir vaqtni talab qiladi. Shu bilan birga boshqa davlatlardan Belarusiya, Ukraina, Qozog'iston, Qirg'iziston shu davlatlardan go'sht importining yetarli darajada emasligi va go'sht importi narxining oshishi o'rta muddatli istiqbolda go'sht narxiga ta'sir ko'rsatadi. Ta'kidlanishicha, transport infratuzilmasini bozorlarda raqobatni rivojlantirish, iqtisodiyot tarmoqlarini uzluksiz gaz va elektr energiyasi bilan ta'minlash sohalarida zaruriy tarkibiy islohotlarni amalga oshirish, inflyatsiya darajasini barqaror pasayishini asosiy omillaridan hisoblanadi.